Мен şu talqında ruscha nimalarni eshitdim da. Da, da, da. Nima uchun shuna qilib yo ijrochini nimasidan kelib chiqib o'shaligi oldingi ijrolarda shunaqa bo'lgan bo'lsa, ha yo't qilib aytyapsizlar. Ha yo, a? Yo men shuni eshitdimmi? Bu quloq bilmadim. Hali aytgandek qichqiriq bor. O'sha men Anvarjon to'g'ri aytibdilar. Tepada zapas bo'lish kerak. Iloji borsa pastki registrlarga udarini berishlaringiz kerak. Pastda ham ishlash kerak. Yo'q, hozir men bitta monitor boshda baland edi, oxirida kelib shu drav joyda aytayotganda monitorda og'zim kelmadi, o'zim eshitmadim-da, shunga monitorga yaqin kelib oldim, men baribir o'zim eshita olganim yo'q. Endi odam ko'p o'zi eshitmasa ham, lekin